ko'pchilik lichkamga yozdi. Okey, arzon narsa reklama qilaverasizmi dedi. Qimmat premium klassik narsani narxini sindirib bering deyishdi. Bo'lmasa qani ketdik. Xo'p, radiatorlardan boshlaymiz. Radiatorlarni ko'rishingiz mumkin. Hammasi вообще zo'r radiatorlar. Uncha topolmaysiz bunaqa dizaynli radiatorlarni. 30% chegirmani qayta qilib ketsangiz bo'ladi. Misol uchun $305 mana mashinasi. Siz buni $91,5 arzonga olib ketsangiz bo'ladi. Sushilkalarni ham 30% chegirmada ilib qo'y. Bu do'konni ko'pchilik bilmaydi, sababi uncha odam anaqa qilmagan, nima deydi, ko'rsatmagan uchun. Misol uchun mana shu $200 bo'lsa, siz buni $140 ga olib ketasiz oyna. Chetlari yonadi, mana podsvetkalar bor, bluetoothlar ham bor. Unchasi topolmaysiz. Manzilli yetib ketamiz. Toshkent, Jomiy bozor, mozori to'g'risida bo'ladi. 4 etajli izlanish va ma'lumot uchun egalarning nomini yozib qo'yiraman. Bemalol aloqaga chiqib ishingizni hal qilsangiz bo'ladi. Ko'ryapsizmi? 30% chegirmada manzilli ko'rsataman. Kim sizlarga shunaqa mehnat qilib ko'rsatadi. Foydalanilgan joy, kimgadir shunaqa radiatorlik kelib, sog'ishni foydalanadi. Misol uchun mana bu vanna, ko'ryapsiz, $2700. Hisoblang 30% chegirmada necha pul bo'ladi? U ish uchun kelib olib ketsangiz bo'ladi. Noodatiy dizaynskiy proyektlar uchun yorib borsangiz bo'ladi. Manzarasini ko'rishingiz mumkin, atrofini demoqchiman. Mana qarang, mozaika yurg'izilgan, tilla rangli, gap bo'lishi mumkin emas, yorib borishgan. Bo'ldi, aloqaga chiqing, nomerni yozib qoldiramiz. Любой ishingizni hal qilsangiz bo'ladi.